Unda ekranda nimaga qilib turibdi? Qani o'zi qayerda? Garajda. Qaysini bosing endi? Ha, yoniq. Mana prezentatsiya. Ha, suyunib o'tiribsiz. Mana telefon qilmay tursin anaga. Chiqib qarashyapti. Chiqardim. Mana. Ko'rinib turibdi, bo'ldi. Ha. Ha. Bo'ldi. Bo'ldi. Ekran kim? Aha. Çıkalım. Yolu açtım da. Ha. Hep gitsen bu meyve şu. Yok. Yok yok.
Bulamıyorum. Anche noi
Assalomu alaykum, hurmatli ilmiy kengash a'zolari, ustozlar. Ulug'bek eshitilyaptimi? Assalomu alaykum ustoz. Eshitilyapti. Ko'rim yetarlimi? Ko'rim yetarli ustoz. Men rayondan qatnashyapman. Hasan aka shu yerdami? Shu yerdaman. Hasan aka, men sal noqulayroq joydamanda, shuning uchun markazroq joyga o'tib olgunimcha siz boshlab turaverasiz. Imkon darajasida yetib borishga harakat qilaman. Marhamat. Form yetarli bo'lsa boshlanglarda. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum ilmiy kengash a'zolari, yig'ilish qatnashchilari. Kengash majlisida Oliy attestatsiya komissiyasi qarori bilan tasdiqlangan 7 nafar kengash a'zolarining 15 nafar qatnashmoqda. Majlisni olib borish uchun vakolat yetarli. Qanday takliflar bor? Boshlansin. Ovozga qo'yilgan tarafdorlar, qarshilar, e'tiroflar yo'q. Kengash majlisi kun tartibi tarqatilgan. Qur'on Asilbek Abdusamad o'g'lining sitrus o'simligi manzarasining istiqbolda sanoat yangiliklarni yaratish mavzusidagi xo'jaligi fanlari bo'yicha professor doktor ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan seleksiya yutuqi taqdim himoyasi. Kun tartibi bo'yicha qanday takliflar bor? Tasdiqlansinmi? Tasdiqlanishini ovozga qo'yamiz. Tarafdorlar, qarshilar, betaraflar yo'q. Oz natijalarga ko'ra kun tartibi tasdiqlandi. Kun tartibidagi masalani ko'rib chiqishga o'tamiz. Qur'on Asilbek Abdusamad o'g'lining sitrus manzarasining istiqbolda sanoat yangiliklarni yaratish mavzusidagi qishloq xo'jaligi fanlari bo'yicha falsafa doktor ilmiy darajasini olish uchun taqdim etilgan seleksiya yutuqi patenti taqdimot himoyasi. Ilmiy rahbar biologiya fanlari doktori professor Jo'rek Sirajiddin Turdiqulovich. Talabgor topshirgan hujjatlarni mazmunini asosiy mazmunini tanishtirish uchun so'z ilmiy fakultetga beriladi. Ilmiy kengash kotibi Ulug'bek Beklayevga beriladi. Talabgor Asilbek Abdusamad o'g'li 1994-yil 20-dekabr sanasida Qashqadaryo viloyatining Qamashi tumanida tavallud topgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy. U 2016-2020 yillarda Toshkent davlat universiteti bakalavr talabasi, 2020-2022 yilda Toshkent davlat universiteti magistranti, 2020-2021 yillarda o'rmon xo'jaligi texnikum o'qituvchisi, 2021 shu yilning o'zida Toshkent davlat universiteti o'quv bo'limi bosh mutaxassisi lavozimida faoliyat yuritgan. 2022 yilda esa Toshkent viloyati Bo'ta tumani agrotexnologiyalar texnikumida kasbiy ta'lim o'qituvchisi lavozimida, 2022-2023 yilda Toshkent davlat universiteti qishloq xo'jaligi ekinlar seleksiyasi va o'quvchilik kafedrasi stajyer o'qituvchisi, 2023 yilda hozirgi vaqtgacha esa Toshkent davlat universiteti qishloq xo'jaligi ekinlar seleksiyasi va urug'chilik kafedrasi assistenti lavozimida faoliyat yuritib kelmoqda. U 2024-2026 yilda Toshkent davlat universiteti qishloq xo'jaligi ekinlar seleksiyasi va urug'chiligi kafedrasi mustaqil izlanuvchisi bo'lgan. Oilali 3 nafar farzandi bor. Mustaqil izlanuvchi Qur'on Asilbek Farqoni birinchi marta himoya qilinmoqda. Qur'on Asilbekning ilmiy kengash topshirgan hujjatlari quyidagilardan iborat. Ilmiy kengash nizomiga asosan ariza, to'g'risidagi ma'lumotnoma, oliy o'quv yurtining hududlari to'g'risidagi diplom va uning ilovalari nusxasi, ixtisoslik chet tili fanidan imtihon topshirgan va guvohnomasi, jumladan Davlat pedagogik ilmiy tadqiqot institutida seleksiya urug'chilik ixtisosligi bo'yicha imtihon natijalari 72 ball yaxshi deb baholangan. Toshkent davlat universitetida chet tili fanidan 62 ball qoniqarli deb baholangan. Qishloq xo'jaligi seleksiyasi urug'chilik va yetishtirishning zamonaviy texnologiyalariga asoslari fanidan esa 72 ball, ya'ni yaxshi baholangan. Boshqarmadan sabzavot va poliz ekinlarni yetishtirish innovatsion texnologiyalar fanidan qo'shimcha fandan 76 ball bilan yaxshi deb baholangan. Meva sabzavot ekinlari navshunosligi va nav yangilash fanidan esa qo'shimcha fan 72 ball deb baholangan va guvohnomalarning asl nusxalari ilmiy kengashga taqdim etilgan. Ilmiy natijalarning amaliyotga joriy qilinishi to'g'risida O'zbekiston Qishloq xo'jaligi vazirligi Qishloq xo'jaligi bilim va innovatsiyalar milliy markazining 2026-2024 mart sanasidagi 05/06-04-305 sonli ma'lumotnomasi berilgan. Qur'on Asilbek
Abdusamad Quvaning shaxsiy hujjatlari 20 jildi old talablariga binoan barcha talab qilingan hujjatlar keltirilgan. Xurram Asilbek tadqiqotlarni olib borish mobaynida 7 ta ilmiy ish chop ettirilgan. Shulardan ikkitasi mahalliy jurnallarda, bitta xorijiy jurnalda, ikkita mahalliy anjumanlarda va ikkitasi nufuzli xorijiy anjumanlarda maqolalar chop ettirilgan. Tadqiqotlar doirasida bitta yangi mandarin navi patent olingan. Shuningdek, Xurram Asilbek Toshkent davlat agrar universitetining qishloq xo'jaligi seleksiyasi o'quvchiligi kafedrasidan kafedraning 10-sonli bayonnomasini ham taqdim etgan. Kafedra bayonnomasiga ikkita taqriz olingan va ikkita taqrizni ijobiy deb baholangan. Old talablariga binoan hozirgi yig'ilishimiz institutning Davlat institutining YouTube platformasida to'g'ridan-to'g'ri kuzatib boriladi. Talablarning hujjatlari yuzasidan ilmiy tadqiqot savollar bormi? Ma'lumotni olmoqlarimiz. Taqdimotning asosiy mazmunini davom etish uchun talablar Xurram Asilbek Abdusamad o'g'liga beriladi. Marhamat, reglament 20 daqiqa. Assalomu alaykum. Ilmiy kengash raisi va hurmatli a'zolar, hurmatli mehmonlar. Men Xurram Asilbek Abdusamad o'g'li Citrus o'simligi mandarining istiqbolli sababko'p yangi mandarin navlarini yaratish mavzusidagi 16.05 seleksiya urug'chilik ixtisosligi bo'yicha dissertatsiya himoyasi seleksiya yutug'i asosida qishloq xo'jaligi fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olish uchun taqdimotim. Dam olay bir soat dam olay. Bundan qatnashayotgan ustozlar, iltimos mikrofonlaringizni o'chirib qo'yinglar. Taqdimotim. Ilmiy rahbar geologiya fanlari doktori, professor Sirojiddin Turdiqulov Jo'rayev. Tadqiqot mavzusining dolzarbligi va zaruriyati. Dunyo bo'yicha mandarin va sitrus mevalar juda ko'p mamlakatlarda yetishtiriladi. Tropik va subtropik iqlimga ega bo'lgan hududlar bu mevalar uchun eng qulay hisoblanadi. Sitrus oilasiga mansub mevalar dunyo bo'yicha bugungi kunda 90 dan ortiq mamlakatlarda yetishtirilib, ehtiyojdan tashqari Tadqiqot mavzusining dolzarbligi va zaruriyati. Dunyo bo'yicha mandarin va sitrus mevalar juda ko'p mamlakatlarda yetishtiriladi. Tropik va subtropik iqlimga ega bo'lgan hududlar bu mevalar uchun eng qulay hisoblanadi. Sitrus oilasiga mansub mevalar dunyo bo'yicha bugungi kunda 90 dan ortiq mamlakatda yetishtirilib, ehtiyojdan tashqari eksport qilish bo'yicha AQSh, Braziliya, Yaponiya, Xitoy, Italiya, Argentina, Turkiya, boshqa davlatlar yetakchilik qilmoqda. Aynan mandarin bo'yicha dunyoda ayniqsa Xitoy, Ispaniya, Turkiya, Marokash va boshqa mamlakatlar yetakchilik qiladi. Dunyoda 2024-yil davomida 52 million tonnadan ortiq mandarin
yetishtirilgan bo'lib, birgina Xitoy davlati dunyo mandarining hosilining 50%ga ortiq, ya'ni 27 million tonna qismini yetishtirgan. Xo'p, respublikamizga birgina 2024-yil davomida sitrus meva mahsuloti uchun import uchun jami 118 million dollar mablag' xorijga chiqib ketish evaziga 341 ming tonna sitrus mevalar kirib kelgan. Shundan O'zbekistonga 2025-yil yanvar-noyabr oylari jami 1,1 million tonna mandarin import qilingan. Bu 62 ta davlatdan olib kelingan umumiy qiymati 256 million AQSh dollari tashkil etgan. O'zbekistonga olib kirilgan mandarin mevalarning asosiy yetkazib beruvchilari Pokiston, Qozog'iston, Ekvador, Xitoy mahsulot import qilingan. Prezidentimizning 448-sonli qarori asosida aholi xonadonlarda bir mahalla bir mahsulot tamoyili bo'yicha sitrus mevalar yetishtirish uchun subsidiyalar har bir oila tadbirkor dasturi doirasida imtiyozli mablag'lar ajratiladi. 2021-yil 20-dekabrdagi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish, aholining daromadini manbaini kengaytirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezidentimizning 55-son qarorlari va boshqa me'yoriy huquqiy hujjatlarda belgilangan vazifalar bilan amalga oshirishda ushbu kabi tadqiqotlar muayyan darajada xizmat qiladi. Xo'p, tadqiqot patentining maqsadi sitrus mandarin o'simligining qimmatli xo'jalik belgilari yuqori, mahsulot vitamin boy, zamburug'li kasalliklarga chidamli, meva tarkibida urug' soni kam, mahalliy yangi navni yaratishdan iborat. Tadqiqotimizning maqsadi quyidagi vazifalarni biz belgilab olganmiz. Mandarin navlarini payvandlash, oddiy do'ragaylash asosida tanlab olingan seleksion materiallardan mahsulot va meva vazni yuqori bo'lganlarni ajratib oldik. Mandarin sitrus o'simligi sintetik turagaylar baholash hamda zamburug'lik kasalliklarga bardoshli namunalarni tanlash, meva shakli, rangi, ta'mi, etin rangi, po'st qanligi, sanoat talablariga mos bo'lgan hamda do'ragaylar orasidan qand va kislota miqdorlari me'yorlashgan va C vitamini yuqori bo'lganlarni aniqlash. Sintetik seleksiya natijasida olingan do'ragaylardan bir dona mevasida urug' soni kam, po'sti oson ajraladigan namunalarni saralash. Payvandlash va do'ragaylash asosida vitamin boy, shirin, nordon ta'mlari mujassamlangan hosildor kam urug'li kasalliklarga bardoshli yangi nav yaratish. Tadqiqotlar natijasida yaratilgan yangi mandarin navini davlat sinovlaridan o'tkazish va ishlab chiqarishga joriy etishdan iborat. Tadqiqot obyekti sifatida biz ustozimiz Faxriddinov rahbarligidagi Muhammad Aziz Mustafa Nur maslahati cheklangan jamiyatda yillar davomida olib borilgan ilmiy izlanishlar natijasida olib kelingan va yaratilgan sitrus o'simlik navlari ishtirokida olingan 15 ta do'ragay hamda andoza 10 navidan foydalanganmiz. Tadqiqotimizning usullari bir nechta usullardan foydalanganmiz. Palgi, Fedruko, Tarasenkoning, Astroxoning, Burevning ilmiy metod va uslubiy ko'rsatmalaridan va matematik statistik tahlillar uchun Daspexi qo'llanmasi hamda Excel dasturidan foydalanganmiz. Tadqiqotning ilmiy yangiligi quyidagilardan iborat. Turli tuproq iqlim sharoitlarida mahsuldorlik, zamburug'li kasalliklarga bardoshlilik, kam urug'lilik kabi qimmatli xo'jalik belgilarini hamda meva sifat ko'rsatkichlari barqaror bo'lgan yangi mandarin median navi yaratilgan. Yangi median navi respublikamizning Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent viloyatlarida issiqxona hamda ochiq transheyalarda yetishtirishga mosligi aniqlangan. Meva tarkibida qand va kislota me'yori barqaror, C vitamini miqdori yuqori, meva po'sti yupqa, archilishi oson xususiyatlari hamda eksport talablariga javob berishi bilan boshqa navlardan ustunligi ilmiy asoslangan. Sitrus mandarin o'simliklarining qimmatli xo'jalik belgilarini yaxshilash va yangi navlarni yaratishda ijobiy natijalarga erishish uchun mandarinning yangi mediana navi seleksiya ishlarida boshlang'ich manba sifatida foydalanish tavsiya etilgan. Sitrus mandarin yangi do'ragay navi mediana deb nomlanib, Intruktor Nur agentligi davlat muassasasi tomonidan 6-aprel seleksiya yuritilgan patentlar ro'yxatdan o'tkazilgan, nav 603 olingan.
Mandarning yangi mediani birinchi jadvalimizda keltirgandik. Mandarning yangi median navining kelib chiqishi va yaratilish bosqichlari yillar kesimida keltirilgan. 2015-yil mandarning yangi mediani navi yarashda unshu mandar navidan kurtak olinadi hamda limonning ipur toshgan naviga kurtak payvand qilinadi. 2016-yildan payvandlikdan o'sib chiqqan unshu navining onaligini himoyalab limonning ipur toshgan navi otali gul bilan changlantiriladi. 2017-2018 yillarda issiqxona sharoitidagi barcha 15 ta duragay namunalardan urug' olinib, ularning 1 yillik novdalaridan qalamchalar olib maxsus o'sha tayyorlangan qalamchalar 2 qatorda ekilib, vegetativ kuzatuvda olib boriladi. 2018-2020 yil sintetik seleksiya usuli asosida olingan duragaylar hamda andoza unshu nav maxsus sharoitlarda o'stirilib, barcha qimmatli xo'jalik belgilari bo'yicha seleksiya ishlari davom ettiriladi. 2021-2023 yil tanlab olingan sitrus mandar namunalari ko'chatlari issiqxona sharoitida yetishtirish, uning morfologik xo'jalik belgilari ko'rsatkichlari, bo'yi, tezpisharligi, kasalligi zararkunandalarga bardoshligi hamda boshqa ko'rsatkichlar ilmiy jihatdan o'rganildi. Adliya vazirligi tomonidan, Intellektual agentligi davlat muassasasi tomonidan seleksiya yutug'iga patent 2026-yil 6-yanvarda ro'yxatdan o'tkazilib, nav 603 olingan. Yangi navga mandarning median nav deb nom berildi. Biz ikkinchi jadvalimizda keltirgandik, duragaylash ishlari uchun tanlab olingan xorijiy va mahalliy namunalarda onalik namunalar sifatida mandarin navlarida Clementine, Unshu, Hemira, Kavanivasi, Pankan mandarin navlaridan onalik namunalar sifatida foydalanganmiz. Otalik namunalar sifatida Meyer, Toshkent, Ipir, F2 Yublini otalik namunalar sifatida foydalanganmiz. Uchinchi jadvalda keltirgandik, tadqiqotimizda nav duragaylarning vegetatsiya davri va o'simlik bo'yi ko'rsatkichlari bo'yicha o'rganganimizda biz andoza unshu navi va 15 ta duragay kombinatsiyadan foydalanganmiz. Vegetatsiya davri bo'yicha andozada 210 kun 210 kun bo'lgan. Eng past ko'rsatkich esa Xemira F2 duragay kombinatsiyasida 211 kun tashkil etdi. Eng yuqori ko'rsatkich esa Xemira Meyer duragay kombinatsiyasida 230 kunni tashkil etdi. Odam ko'pligi qarang. 6-chi duragay kombinatsiyasida 6-chi duragay kombinatsiyasida unshu Toshkent duragay kombinatsiyasida 216 kunni vegetatsiya davri bo'lganligi kuzatilgan. O'simlik bo'yi bo'yicha olib borganimizda andoza navida 245 sm. Eng past ko'rsatkich esa Kavanivasi Meyer duragay kombinatsiyasida 198 sm bo'lgan. Eng yuqori ko'rsatkich 7-chi kombinatsiyada Unshu F2 Yublini duragay kombinatsiyasida 304 sm bo'lgan. 6-chi kombinatsiyada Unshu Toshkent 1 duragay kombinatsiyasida esa 268 sm bo'lgan. Shu narsani bir ta'kidlab o'tib ketdik. O'simlik bo'yicha agar mandarinda uzun yoki 3 metrdan yuqori yoki 3 metrdan yuqori bo'ladigan bo'lsa, yonlarga yotib qolishi ehtimol juda katta. O'shaning uchun bizdagi o'sha yaratgan navimiz, o'sha Toshkent va o'sha mediana navimiz o'rtacha shoxshabba va yoyilishi yaxshi bo'lgani uchun 268 sm. Xo'p, tadqiqotimizda nav va duragaylarning bir dona mevasining vazni va mahsuldorlik ko'rsatkichlari bo'yicha o'rganganimizda andozada o'rtacha 106 gram bo'lgan. Eng past ko'rsatkich esa Kavanivasi Meyer duragay kombinatsiyasida 64.8 gram bo'lgan. Yuqori ko'rsatkich esa Unshu Toshkent 1 duragay kombinatsiyasida 156.5 gram bo'lganligi ko'rinib turibdi. Mahsuldorligi bo'yicha biz o'rganganimizda andozada 46 kilogram bo'lgan. Eng past ko'rsatkich esa Kavanivasi Meyer duragay kombinatsiyasida 27.6 kilogram bo'lganligi, eng yuqori ko'rsatkich Unshu Toshkent 1 duragay kombinatsiyasida 53 kilogram bo'lganligi kuzatilgan. 5-jadvalda tadqiqotlarimizda nav va duragaylarning morfologik belgilari tasnif bo'yicha taqdimotingiz ko'rinmayapti, lekin taqdimotingiz ekranda o'zi turibdi kompyuterda faqat.
Beshinchi jadvalda tadqiqotlarimizda nav va duragalar morfologik belgilar tasnif bo'yicha o'rganganimizda andozada o'rganganimizda meva shakli, meva rangi, meva itin rangi, meva ta'mi, po'st qalinligi bo'yicha o'rganganimizda biz meva shakli bo'yicha dumaloq, meva shakli bo'yicha dumaloq, yarim yumaloq, oval shaklda o'rganilgan. Meva rangi bo'yicha olovrang, to'q sariq, sariq, och sariqda bo'lganligi kuzatilgan. Meva it rangi o'rganganimizda sariq, och sariq, olovrang bo'lganligi kuzatilgan. Meva ta'mi bo'yicha biz ish olib borganimizda shirin nordon shirin bo'lganligi kuzatilgan. Po'st qalinligi bo'yicha yupqa, juda yupqa, o'rta qalin bo'lganligi ham kuzatildi. Biz 6-do'raka kombinatsiyasida shu Toshkent 1-do'raka kombinatsiyasida morfologik belgilari bo'yicha o'rganganimizda dumaloq, olovrang, to'q sariq va shirin nordon yupqa bo'lganligi kuzatildi. Xo'p, 6-jadvalda o'rganganimizda tadqiqotlarimizda nav va do'ragalarning morfologik belgilar tasvir bo'yicha o'rganganimizda biz andoza shu navida kislotali foizi bo'yicha 8,5-9,3%ligi, do'raga kombinatsiyalarimizda esa Klimantin eng past ko'rsatkich Kavanavasi effektiv yubileyni do'raga kombinatsiyasida 10,3 va 11,2. Eng past ko'rsatkich esa Pankan Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 7,6,9,1 bo'lganligi o'rganildi. 6-kombinatsiyasida shu Toshkent F1-do'raga kombinatsiyasida esa 9,9,2 bo'lganligi qandli foizi kuzatildi. Kislotali foizi bo'yicha biz ish olib borganimizda andoza navda 0,9-1,1 bo'lganligi, eng past ko'rsatkich esa Pankan Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 0,78 bo'lganligi kuzatildi. 6-kombinatsiyasida shu Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida esa 0,93% bo'lganligi kuzatildi. C vitamini bo'yicha ish olib borganimizda andozada 36-39 mg, Pankan Toshkent 1-do'raga kombinatsiya eng past ko'rsatkichimizda esa 32-42 mg bo'lganligi, eng yuqori ko'rsatkich esa shu Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 48-55 mg bo'lganligi kuzatildi. Xo'p, birinchi rasmda biz ish olib borganimizda nav va do'ragalarning bir dona mevasini o'rtacha o'sha urug' soni bo'yicha ish olib borganimizda eng andozada shu andozada 2,1 bo'lganligi, eng yuqori, eng past ko'rsatkich shu Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 1,3, eng yuqori ko'rsatkich esa Klimantin 1-do'raga kombinatsiyasida 6,7 bo'lganligi o'rganildi. Xo'p, ikkinchi rasmda biz shu tajribamizda nav va do'ragalarning qoramog'or hamda antroknoz kasalliklari bilan zararlanishni o'rganganimizda qoramog'or kasalligi ish olib borganimizda andoza shu navida 2 bo'lganligi, eng yuqori, eng past ko'rsatkich esa shu Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 1 bo'lganligi o'rganildi. Eng yuqori ko'rsatkich esa Klimantin effektiv yubileyni do'raga kombinatsiyasida 5 bo'lganligi o'rganildi. Antroknoz kasalligi bo'yicha biz ish olib borganimizda ham antroknoz andozada 2 bo'lganligi, past ko'rsatkich esa shu Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasida 1 bo'lganligi o'rganildi. 1 ball bo'lganligi o'rganildi. Klimantin mandarin Toshkent 1-do'raga kombinatsiyasi, Klimantin 1-do'raga kombinatsiyasi, bularda esa 3 ball bo'lganligi kuzatildi. Xo'p, 3-rasmda do'ragaylarning S vitamini miqdorining boshqa qimmatli xo'jalik belgilarini bog'liqlarini biz ish olib borganimizda C vitamini tezpisharlik, meva shakli, meva ta'mi, qand miqdori, kislota miqdori bo'yicha biz bog'liqlar o'sha korrelyatsiya o'rganganimizda tezpisharlik bo'yicha o'rganganimizda kuchsiz, ijobiy va
salbiy kuchsiz bo'lganligi bog'liqligi o'rganildi. Vitamin B va shakli bo'yicha biz ish olib borganimizda esa kuchsiz ijobiy va kuchsiz ijobiy va o'rta ijobiy bo'lganligi va salbiyligi kuzatildi. C va ta'lim bo'yicha o'rganganimizda o'rta va kuchli ijobiy bo'lganligi C vitamini kislota miqdori bo'yicha o'rganganimizda esa kuchsiz ijobiy va o'rta ijobiy bo'lganligi bog'liqliklari kuzatildi. Navlarning biometrik ko'rsatkichlari bo'yicha ish olib borganimizda andozada o'simlik bo'yi 246 cm, medianada esa 268 cm bo'lgan. Shox sharpasi bo'yicha ish olib borganimizda 255-311 cm, medianada 282-305 cm bo'lganligi, asosdagi diametri 17-23 cm, medianada esa 16-19 cm bo'lgan. Barg balandligining uzunligi 1.4-1.7 10 shu navida 1.4-1.9 mediana navida bo'lganligi kuzatildi. Barg plastinkasining uzunligi 8-14 cm 10 shuda, 9-15 cm esa medianada bo'lganligi kuzatildi. Barg plastinkasining kengligi 3,5-5,2 cm andozada 10 shu navida, medianada esa 3,7-5 bo'lganligi kuzatildi. Mandaning mediana navining iqtisodiy samaradorligi bo'yicha 8-jadvalda biz ish olib borganimizda xalqaro ekish sxema 2 sxemada foydalanganmiz. O'sha bir sotiqda 10 shu navida ham 25 ta ko'chat, mandari medianada ham 25 ta ko'chat ketganligi kuzatildi. Hosildorlik bo'yicha 10 shuda 46 kg, medianada esa 53 kg bo'lganligi kuzatildi. Nazorat naviga nisbatan esa 6 kg. Rentabellik foizi 115% bo'lganligi o'rganildi. Yalpi olingan hosil 1150 kg andoza 10 shu navida, mediana navida esa 1325 kg medianadan olingan. Nazorat naviga nisbatan esa 175 kg yuqori bo'lgan. Rentabellik foizi esa 115% bo'lgan. Bir sotiq sitrus maydonidan olingan daromad 20,700,000 andoza 10 shu navida olingan. Mandarin mediana navida esa 23,850,000 so'm. Nazorat naviga nisbatan esa 3,150,000 so'm yuqori bo'lgan. Rentabelligi 115% bo'lgan. Issiqxona maydonida bir sotiqqa o'sha xarajatni hisoblovga olinganda andoza 10 shuda va medianada ham 14,950,000 so'mdan bo'lingan. Issiqxona maydonida olingan jam foyda 5,750,000 so'm 10 shu navida, mandarin mediana navida esa 8,900,000 so'm daromad olingan. Nazorat naviga nisbatan esa 3,150,000 so'm yuqori bo'lgan. Rentabellik 127% bo'lgan. 1 gektar hisobida olingan foyda hisoblaganimizda 575 million andoza 10 shu navidan, mandarin mediana navida esa 890 million daromad olingan. Nazorat naviga nisbatan esa 315 million daromad olingan. Rentabellik foizi esa 155% bo'lgan. Rentabellik o'sha darajasi o'rganganimizda u shu 38,10 shuda bo'lingan. 59,5% esa median navida rentabel bo'lgan. 20,1% nazorat nisbatan 21,1% bo'lgan. Rentabellik esa 155% bo'lgan. Tanlar bir sotiqda 13,000 so'm 10 shu navida to'g'ri kelyapti. Mandarin medianada esa 11,283 so'm bo'lgan. Ixtiro patentining farqliligi. Mandarin median navi andoza 10 shu naviga nisbatan mahsuldorligi bo'yicha 6,8 kg, bir dona mevasi vazni bo'yicha 50,6 gram, C vitamini bo'yicha o'rtacha 10 mg yuqori va qoramog'or hamda antikroz kasalligi bardoshligi bilan faxrlanadi. Ixtiro patentining barqarorligi mandarin median navi mevalari seleksiyada qabul qilingan uslublar asosida payvandlab qayta ko'paytirilganda ham ushbu nav kelgusi avlodlarda
asosiy qimmat xo'jalik belgilari o'zgarmasdan barqaror hisoblanadi. Tadqiqot natijalari ilmiy ahamiyat. Tadqiqotda olingan natijalar ilmiy ahamiyat. Sitrus, mandarin va limon navlarining chalishtirishdan olingan yangi navning asosiy qimmatli xo'jalik belgilari nazar naviga nisbatan yuqori darajada ekanligi bilan izohlanadi. Tadqiqot natijalarining amaliy ahamiyati. Tajriba asosida mandarinning yangi mediana navi yaratilganligi, shuningdek turli tuproq iqlim sharoitlaridagi issiqxonalarda keng joriy etilib, yuqori hosilga erishganligi bilan ifodalanadi. Xulosalar. Mandarin va limon navlarini payvandlash, do'ragaylash asosida olingan 15 ta seleksion materiallarda tanlovlar olib borildi. Mandarinning 13 toshga ipir do'ragay andozi 13 naviga nisbatan mahsuldorligi bo'yicha 6,8 kg va bir dona mevasining vazni esa 50,6 gramga yuqori bo'lishga erishildi. Bu esa kichik va katta issiqxonalarda yuqori hosil olishga erishish imkonini beradi. Mandarin sitrus o'simligining sintetik do'ragay ilmiy asosida o'rganish natijasida zamburug'lik kasalliklardan qora mog'or va antikonozga yangi 13 toshga do'raga bardoshli ekanligi aniqlanadi. Meva shakli, dumaloq, meva rangi olovrang, meva eti, to'sariq, meva ta'mi shirin, nordon, po'stqanligi yupqa bo'lgan namunalar ajratib olindi. 13 toshga do'ragaga qandli foiz 9.2%, kislotaligi 0.93%, miqdorlari me'yorlashgan va C vitamini yuqori 48-55 gram bo'lganlari kuzatildi. Olingan do'ragaylardan bir dona mevasida urug' soni o'rtacha 1,3 dona. Po'sti juda oson ajraladigan, pishish muddati va bo'yi o'rta darajada bo'lgan hamda 13 toshga epir do'ragay olindi. Ushbu do'ragay ishlab chiqarishda ekinib kelayotgan navlarga nisbatan ustun ekanligi, rentabellik darajasi ulardan yuqori ekanligi aniqlandi. Payvandlash va do'ragaylash asosida vitamin bor, shirin nordon ta'mi yuqori hosildor, kam urug'lik, zamburug'lik kasalligiga bardoshli yangi mediana navi yaratildi. Tavsiyalar: sintetik seleksiya usullari bilan yaratilgan mediana navi sitrus o'simlikning keyingi seleksiya ishlarida yangi sintetik seleksiya usullari bilan yaratilgan mediana navi sitrus o'simlikning keyingi seleksiya ishlarida zamburug'lik kasalligiga chidamli, urug'i kam va C vitaminiga boy boshlang'ich ashyolar navlarini yaratish uchun muhim manba sifatida foydalaniladi. Yangi mediana navi o'zining muhim qimmat xo'jalik belgilari va xususiyatlari bilan Toshkent, Surxondaryo va Qashqadaryo viloyatlari issiqxona transport sharoitlarini yetishtirish hamda ko'chatlarni ko'paytirish va ishlab chiqarishga joriy etish tavsiya etiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Savol-javoblar o'tamiz. Barchalar kimda savollar bo'lsa, kengash a'zolarimizdan tanishtirib, savollar bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, mumkinmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli kengash a'zolari, ustozlar, seminar qatnashchilari. Xurram Asilbek Abdusamad o'g'liga savollarim bor edi. Marhamat domla. Ismim Samanov Muhammad Abdurasulovich, qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazining ilmiy tadqiqotlarini muvofiqlashtirish, tijoratlashtirish va doktorantura bo'lim boshlig'iman. Qishloq xo'jaligi fanlari doktori, katta ilmiy xodimman. Xurram Asilbek Abdusamadovich, ushbu ilmiy ishingizni yangiligi nimada? Ilmiy yangilikmi ustoz? Ilmiy yangilik, albatta. Rahmat ustoz, savolingiz uchun. Meva tarkibida qand va kislota me'yori barqaror, C vitamini miqdori yuqori, meva po'sti yupqa, ochilishi oson, eksport talablariga javob berishi bilan boshqa navlarda ustunlik ilmiy asoslangan. Sitrus mandarin shu qimmat xo'jalik belgilarini yaxshilash va yangi navlarni yaratishda ijobiy natijaga o'sha zamburug'lik kasalligiga bardoshliligi, kam urug'lilik va qimmat xo'jalik belgilari. Qisqa savol, qisqa javob qilaylik. Keyingi savolim. Ushbu tadqiqot natijasida demak mediana navi yaratilgan, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri, tadqiqot natijasida mediana navi yaratilgan. Ushbu navning kelib chiqish genealogiyasi qanaqa?
Qisqa tushuntirib bering. Kelib chiqish genealogiyasi. O'sha 2015-yildan boshlangan o'sha chashtirish jarayonimizda o'sha andoza 10 shunava Toshkent birdan foydalanganmiz. Yo'q, tushundim. Kelib chiqish genealogiyasi qanaqa? Qaysi turlar ishtirok etgan yoki qaysi tur bor? Buni o'sha otalik shakli qaysi boshlangish avlod materiali haqida ma'lumotga egamisiz? Ha, egaman ustoz. Biz mandarin citrus reticulata va limon citrus science ikkalasi o'sha bir-birini o'sha ikkalasini chashtirganmiz. Bu turlararo foydalanganmiz. Tushunarli. Keyingi savolim tadqiqot morfobiologik ko'rsatkichlarini taqdimotingizda o'sha ta'kidlab o'tdingiz. Morfobiologik ko'rsatkichlarini, belgilarini qaysi uslub asosida qo'yib chiqqansiz? Misol uchun po'stlog'i yumshoq archiladi yoki yengil archiladi, oson, juda oson, qiyin deb yozyapti. Nimaga asoslanib aytyapsiz uni? Qaysi uslubda bor yoki kimda adabiyotida yoki qo'llanma tasdiqlangan uslub asosida o'sha qiyin archilishi, po'stlog'i sanoatbop deyishi qaysi qo'llanmada yoki nimaga asoslanib aytyapsiz? G'urif domlani mevali va rizol, mevali o'simliklar bilan tajriba o'tkazishda hisoblar va fenol hisoblar metodikasidan foydalanganmiz. Belgilar o'rtasidagi keyingi savolim, belgilar o'rtasidagi korrelyatsiya bog'liqligini ham o'rgangansiz? Ha. Korrelyatsiya bog'liqlikni kimning uslubi bo'yicha o'rgangansiz? Dasbek. Korrelyatsiya koeffitsiyentlarini kriteriyasini aytib bering. 0.33 0.1 dan 0.33 ga kuchsiz, 0.33 dan 0.60 to'rgacha o'rta va 0.64 dan 1 ga kuchli, 1 gacha kuchli ijobiy bo'ladi. Minuslari esa salbiy bo'ladi. Keyingi savolim, siz taqdimotingizda o'sha duragaylarning C vitamin bilan yana bir qancha belgilar o'rtasida korrelyatsiya bog'liqligini o'rgangansiz. Tez pisharlik bilan, meva shakli bilan, meva ta'mi bilan, qand miqdori bilan, kislota miqdori bilan. Misol uchun C vitamin bilan tez pisharlik o'rtasidagi ko'rsatkich 0.74 ga teng bo'lgan. Buni nima anglatadi? Kuchli ijobiy bo'lgan. Qaysi belgi bilan qaysi belgi o'rtasidagi belgi kuchli ijobiy yoki qaysi belgi bilan keyingi belgi teskari korrelyatsiya? Shuni bitta qisqacha tushuntirib bering bo'ldi. Aynan o'sha sizning mandariningiz mevasi bo'yicha morfobiologik xo'jalik, misol uchun sifat ko'rsatkichlari bo'yicha belgilar o'rtasidagi korrelyatsiya bog'ligi. Qaysi belgi bilan ikkita belgi o'rtasidagi ijobiy korrelyatsiya, qaysi belgi bilan ikkinchi belgi o'rtasidagi teskari salbiy korrelyatsiyalarni tushuntirib bering bo'ldi. Ustoz, menda o'sha meva ta'mi va kislota miqdori, qand miqdori menda yuqori, o'sha belgilar bo'yicha yuqori bo'lgancha shu kuchli ijobiy bo'lgan. Qolgan o'sha tez pisharligi, meva shakli menda kuchli ijobiy va kuchsiz salbiy bo'lgan. Oxirgi savolim, O'zbekistonda mandarin mevasi qancha mahalliy o'zimizga qancha yetishtiriladi va yil bo'yicha bizga eksport o'sha import bo'lib kiradigan mandarin mevasi qancha? Respublika miqyosida aytyapman. Respublikamizda ustoz 1,5 ming 2,5 ming maydonga o'sha yopiq holatda bizda o'zimiz respublikamizda 1,5 ming 2 ming gektar maydonga ekiladi. O'zimizga import bo'yicha 118 million o'sha import o'sha xorijiy chetdan keladi. Rahmat, hurmatli rais, menda savollar yo'q. Rahmat, yana savollar bormi? Zundagilardan. Marhamat, tamom.
xo'jalik fanlari doktori, professor Qarshiyevga shukronman. Talabgorga quyidagi savollarim bor edi. Seleksiya ishi dastlab uni genetikasini o'rganishdan boshlanadi. Shuning uchun mandarin o'simligida nechta xromosoma bo'ladi? Birinchi savolim. Rahmat savolingiz uchun. Ikkinchi holatda 18 ta bo'ladi. Ikkinchi savolim, mana shu mandarinning mahsuldorlik ko'rsatkichlariga qaysi belgilar turadi? Mahsuldorlik ko'rsatkichlari bo'yicha o'sha vazni asosiy o'sha mahsuldorlik ko'rsatkichlar vazni, kilogrammi, soni o'zi mahsuldorlik deb bitta tutdan olingan hosildorlik bo'lsa o'sha maydondan olingan hosilga hosildor deydi. Oxirgi paytda ahvolimizda mana shu mandarin ekiniga ham bo'lgan, o'sha meva ekiniga bo'lgan talab oshib boryapti. Shuning uchun respublikamizning faqatgina 3 ta hududini aytib o'tdingiz. Boya kirish qismida ham, xulosada ham, boshqa hududlarda ham mandarin ekini ekiladimi? Biz o'rganganimizda respublikamizni o'sha Qashqadaryo, Surxondaryo, Toshkent viloyatlaridan tashqari hozir kecha kunduzda Farg'ona viloyati, Buxoro viloyati va Samarqandda ham ekib kelmoqda. Marhamat, yana savollar bo'lsa, mitingga so'zaladi. Laboratoriya mudiri. Sizni birinchi savol. Siz hozir hayvonlar uchun limonni tanlab olgansiz. Nima uchun limonni tanlab olgansiz? Men o'zim uchun qiziqib javob beraversangiz, yo'q, men rahmat savolingiz uchun. Biz charchilish davomida to'g'ri savol berdik. O'sha mandarin bilan kislotali foiz o'zi 1.1 bo'ladigan bo'lsa, agar o'zi onalik narxi juda shirin. O'sha charchilish davomida limon foydalanganimiz o'sha kislotaligini, shirin nordonligini bir-biriga solishtirish maqsadida shu limon yaxshi ushlagan uchun. Keyingi savol. Sizni navingizda mahsuldorlik bilan mevani vazni ikkovi yuqori chiqyapti. Odatda ikkovini bog'liqligi qanday? Bog'liqligi? Demak, mevani vazni oshishi bilan mahsuldorlik oshadi. Ikkalasi o'sha nimaydi, ijobiy bo'ladi. Vazni yuqori bo'lsa, o'sha vazni yuqori bo'lsa, demak soni ham ko'p bo'ladi. O'sha ko'proq bo'ladi, ko'proq kilo oladi. Yo'q. Men noto'g'ri tushundim. Mahsuldorlik bilan, mahsuldorlik deyapsiz-da, mahsuldorlik yoki mevani sonida endi. Mevani vazni bilan bog'liqligi qanday deyapsiz? Yirikligi bilan. Rahmat, keyingi savol. Endi sizni mavzungizda sanoatbop nav yaratish deyilganda, mandarinda qaysi belgi va xususiyatlari sanoatbop belgi xususiyatlari hisoblanadi va uning kriteriylari qanday? Chegaralari. Biz ishimizni o'rganganimizda biz Pokiston, Eron mandarin navlarini solishtirib o'rganganimizda shu sanoatbopligini bizda o'sha belgilari po'sti osonga ochiladi. Mevasi urug' kam belgilardan endi yana ham bosor bo'lgancha o'sha dumaloq shaklda ularga talabga javob beradi. Pokiston, Eron mandarin bilan o'sha solishtirib o'rganganimizda bozorda ular qishki kuniga ko'proq o'rnatiladi. Shu archkamiz ulardan ko'ra yengilroq archiladi. Sanoatda qayerda ishlatiladi? Mandarin o'sha jem qilishimiz uchun, murabbo olishimiz uchun
O'sha qanaqangi boyagi belgilar talabi qo'yiladi. Boyagi nima? Belgi xususiyatlarga talab qo'yiladi. Belgi xususiyatlarga o'sha sen hosil o'sha eksport bor. Shu sen hosil. Serhosillik sanoatda belgi hisoblanmaydi. Yo'q. Archish osonda, asosan urug'ga yaratgan. Archilish oson bo'lish uchun qanaqangi belgisi bo'lishi kerak demoqchiman-da. Rahmat. Endi keyingi savol. Kasalliklarda baldar hisoblabsiz. Bu qaysi usulda aniqladingiz? Va o'sha uslubingizni qisqacha tushuntirib bering. Usulimizda o'sha biz Fidruka bilan Tarasenkoning o'sha ilmiy uslublarida abor formasidan foydalanamiz. Shuni ta'riflab bering. Masalan, 1 ball bo'lganda qancha kasallanish kerak, 5 ball bo'lganda qancha kasallanish kerak? Uni balni tushuntirib bera olmayman, lekin asosan aytishim mumkin. Antokrinos kasalligida biz o'rganganimizda asosan o'sha bargiga, ko'proq bargiga uchadi. Qora mog'or kasalligi esa birdan sразу o'sha poyadan mevaga, o'sha nodondan poyaga tushadi. Shunga qarab biz baholaymiz. Keyin ham tezlik o'sha transitsiya holatda va nam yuqori bo'ladigan bo'lsa, qora mog'or kasalligi tezroq keladi. Rahmat. Fazilettin muammosi, mandarin muammosi deyapti. Issiqlik qurvoqsin deb o'ylayaptilar. Shu o'rganildimi? Rahmat, siz savol uchun yo'q. Maqsadimizga vazn o'rgangan. Keyin ikkinchi savol. Yangi yaratilgan sort boshqa davlatlarda qanaqa markuz belgilar bilan boshlanadi? Ta'mi bo'yicha, shakli bo'yicha, tez pisharligi bilan, shox shabbasi bilan, novdalari bilan, masalan, bo'yi bizda o'rtacha bo'yi va 4-jadvalda o'rnatilganda o'rtacha, o'sib ketmaydi. Shu belgilar bilan o'sha boshqa navlardan farq. Yana savollar bo'lsa. Yo'q, javob deydi. Katta nima. Mening savolim, seleksiyani qaysisi boshqa siz ilmiy tadqiqot ishlari boshlagansiz? Rahmat, so'z savol yaratishda. Qaysisi? Sentetik seleksiyadan Siz endi 15 yilda boshlagan deyapsiz-ku, siz keyin qo'llagansiz. O'shanda seleksiya qaysi nimasida? 2020-yildan boshlab qo'shilgan o'zi. Yo'q. Bosqich seleksiya qaysi bosqich? Bu yaratish. Chashda joy, sentetik seleksiyadan o'sha joylarga qo'shilgan. Keyin siz necha foiz ulushing bor? 40%. Qancha? 40%. Demak, keyingi savol. Bu hozirgi yangi yaratilgan navimizning turdoshligi, barqarorligi deganda nima tushunasiz? Boshqa navlardan o'sha qimmatli xo'jalik belgilari bo'yicha boshqa navlarda ustunligi o'sha qora mog'or, zamburgasi, qora mog'or, antikonnos kasalligi, C vitamini bo'yicha shularda yuqori bo'lgan. Siz ustro patenti bo'yicha zashlar berasiz. Turdoshligi nima tushunasiz? Bir-biriga o'sha yaqinligida. Keyin barqarorligi nima tushunasiz? Bir-biridan o'sha yuqoriligi, qaysidir belgilar bir-biridan yuqori bo'lgan. Shu o'zgarmas belgilar bo'yicha. Endi bunda asosan shu narsalarga e'tibor beriladi. Keyingi savol hozirgi qancha juda bo'yicha. Bandam bir gektarda 1325 kilogram olgan.
yana savollar bo'lsa, Milliy kengash a'zolari. Marhamat. Benim savol ben qiziqaman bu savol bu sitrus mandarinda qanaqangi zarar ko'rgandalar zararlaydi va ularga qanday kurashish qoramog'ir kasalligi va antiknoz kasalligi. Hasharotga qora tikan degan keyin qalqondir yana ko'proq chiqadi va qalqonlar shu poydondagi tushadi. Keyin kurash choralari 10 kilogramm o'sha 10 kilogramm suvga 4 gramm ishi eritma oladi. Shu 4 gramm eritmadan foydalanib sepiladi. Qora kanaga ham antikonozga zamirli kasallik. Lekin zamirli kasal qoramog'i antiknoz kasalligiga kurash uchun o'sha ko'proq agrotexnika usullaridan ko'proq foydalanib va ochib qo'yilib, tebretsalik shu ko'proq shamollar shunaqa qilinadi. Oldin olish. Shu ikkita kasallik qancha zarar keltiradi o'zimizga? Nobud qilishi ham mumkin. Yana savollar bormi? Marhamat. Kamol Musayev, rahbari, xo'jaliklar nomzodi. Sizga savol bor, sizga nimadir qiziq kasalliklar balni baholagansiz. Bir baldan 9 balgacha qo'ygansiz. 5% kasallanish bolalar qo'ygansiz. Qanday qo'ygansiz? Biroz foiz bilsangiz qanday shu balni qo'ygansiz? Rahmat savol uchun. O'sha asosan o'sha qoramog'ir kasalligi bargiga tushayotgan payt, masalan, bargini to'liq qoplamas, masalan, 30% yoki 30-40% agar bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab biz uni balqona qo'yamiz. Agar 40 dan yuqori bo'ladigan bo'lsa, 2 barobar. Shu uslub bo'yicha foydalanamiz. Lekin savol, qoramog'ir antiknoz kasalligingiz qaysi virusni, qaysi zamirli kasallik? Ikkalasi ham zamirli kasallik. Zoomda ishtirok etayotgan domlalarning savollari bormi? Mumkin, hurmatli rais. Mumkin. Salom alaykum. Yo'lda edi Umar Kabirov qo'shalmayman. Talabgorga savolim bor. Hosildorlikni aniqlandi deyapsiz. Hosildorlik o'zi qanday aniqlanadi? Bir tut daraxtdagi hosildorlik. Miqdor jihatdanmi, son jihatdanmi birinchi savol. Rahmat ustoz savollar uchun. Son jihatdan o'sha o'simlikda o'sha sanaladi. Bir daraxtda qanday sanab oldingiz? Masalan, qoqdingiz buni qanday masalan? Son jihatdan deyapsiz. Masalan 250 ta dona chiqdi. U qanday hosildorlik qanday qiladi o'sha daraxt? Savol tushunarlimi? Ha, tushundim ustoz. Mana 260 ta chiqdi bitta daraxtda. 260 dona. Hosildorlik qanday aniqlanadi masalan o'sha daraxtdagi? Son jihatdan deyapsiz. Maydon jihatdan o'sha bir sotikda o'sha ekilganda o'sha nechta tub ketgan, masalan 23 ta tub ketadigan bo'lsa, o'rish ko'paytirganmizda. Olingan birinchi bitta tubda 25 ta tubga ko'paytirilgan. O'shanaqa usul bormi? Kim qanaqa usul o'sha hosildorlik oladigan aytib bersangiz. Ikkinchi savol, nazariy savolim bor bir. Masalan, mandarin transportabilis degan narsa bor-da, masalan. Uzib olingandan keyin endi tez boyagi chiriydigan, boshqa bir qandaydir tez buziladigan meva mahsulotlardan biri hisoblanadi. O'sha sabab nima? Tarkibidagi sifat ko'rsatkichlarga bog'liq bu. Nimaga bog'liq o'sha? So'z biz tajribamizda uni o'rganganimiz yo'q ustoz. Rahmat, boshqa savolim yo'q. Zoomda ishtirok etayotgan domlalarda yana savollar bo'lsa marhamat. Mikrofoningizni yoqing, Ilhom aka, ovoz eshitilmayapti. Alo, assalomu alaykum, hurmatli kengash raisi, hurmatli kengash a'zolari. Menda ham bitta ikkita qiziqtirgan savolimiz bor edi Asilbekka. Marhamat.
Birinchi savol, mana duragalar ishlari olib borganmiz deb aytib o'tib ketdi-da. Shu duraga ishlash usullari va mexanizmi to'g'risida menga tushuntirib bering-chi. Rahmat ustoz savolingiz uchun. Shu duragalar jarayonini aytib beramiz ustoz. Duragaylash usulingizni tushuntirib bering menga. Qanday duragaylash usullaridan foydalangansiz? Uni mexanizmi qanday bo'lgan? Oddiy duragilashdan hayvatlashdan foydalanganmiz ustoz. Onalik gulni o'sha uni shu mandar navidan kurtagonlab o'sha limondan Toshkent naviga payvand qilinadi. Oddiy duragalash va payvandlash usullaridan foydalanganmiz. Ularni kelajagi qaysi holatda hozir? Ular hozir qaysi holatda? Yangi nav yaratilgan ustoz. Xo'p, keyingi savolim mana bu navni yaratish, mana Medino navini yaratilishi 2015 da boshlanib 2026 da tamomlagan ekan. Men tushunishim bo'yicha. Siz qaysi bosqichdan boshlagansiz buni o'rganishni? 2020-yildan qo'shilgan ustoz. Necha? 2020. 2020. Bu patentda sizni hissangiz qancha patentda? 40% ustoz. Qancha? 40%. 40%? Ay, yaxshi. Endi mana asosan bizga chetdan keladi-da mandarinlar, umuman sitrus mevalar. Endi ularni tuproq iqlim sharoiti, masalan Pokiston, Xitoy asosiy yetishtiruvchi davlatlar deyapsiz. O'shalardan kirib kelsa, sizni navingiz bilan solishtirib ko'rganmisiz mana shu sifat ko'rsatkichlarini va boshqa ko'rsatkichlar? Qaysi ko'rsatkichlari u navlardan ustun sizni navingiz? Ustoz, rahmat savollaringiz uchun. Biz solishtirib ko'rganmiz. Qimmatli xo'jalik belgilari, keyin yana nima edi? Morfologiya belgilari bo'yicha, sifat ko'rsatkichlari bo'yicha biz solishtirib ko'rganimizda, o'sha Pokiston, Eron navlari bilan solishtirganimizda, ulardan ko'ra bizniki oson archiladi. Pishi yaxshi, hosildorlik yuqori ulardan, shu ularning navlaridan ko'ra. Eksportyor talabiga javob beradi. Hop, mendan boshqa savol yo'q, rahmat. Rahmat. Yana bunda ishtirok etganlarga savollar bormi? Sizin navlarda bizim vatandaşlar emas, boshqa emas. Nima sababdan mana Pokiston, Hindiston, Turk mamlakatlar yaxshi. Nima sababdan bizga yaxshi? Nima faktor ta'sir qiladi? Birlikda ikki marta hosil bo'ladi. Gullik, ikki marta gullik O'zbekiston. Yana bitta savol. Eshengi mamlakatlarda, eshengi mamlakatlarda respublikada yetishtirdi. O'zimiz ta'minlar. Qaysi respublikalarda ko'p yetishtirilgan ochiq maydonlar? O'zbekistondan tashqari. Asosan mamlakatlar bor vatanda. Gruziyada ustoz. Savollar bormi yana? Bular uchun sitrus meva deydi. Birinchi savol. Nima uchun sitrus? Rahmat savol. Tropik, subtropik hududlarda ekilgan uchun. Yetishtirilgan uchun. Faqat tropik emas? Yo'q, tropik, subtropik. Ikkinchi savolim, sitrus meva misol uchun mandarinning eksportbop bo'lish uchun tarkibidagi qand miqdori qancha bo'lishi kerak? Yoki boshqa glyukozasi, boshqa ko'rsatkichlar qanday bo'lishi kerak? Standart bo'yicha. Standart bo'yicha
kislotaligi bo'yicha birdan oshib ketmasligi kerak talab bo'yicha. Qand miqdori bo'yicha esa 0,5 dan 1dan shu oshib ketmasligi kerak. Kislotaligi esa S vitamini esa standart talabiga o'sha 55-70 mggacha bo'lishi kerak. Eksport mandarini bo'lish uchun qanday talabga javob berish kerak? Birinchi o'rinda. Hozirgacha kunimizda mana shirin bo'lishi kerak. Keyin yana yo'lda va izlar bilan qolmaslik kerak. Ham ana shu sanoat talablariga Keyingi savolimiz mandarin o'simligining kelib chiqish vatani Xitoy. 4 ta guruhga bo'lib, o'sha mandarinlar 4 ta guruhga bo'lib bo'linadi. Xitoy, Yaponiya, Amerika va Misr. Boshqa savollar yo'qmi? Savollar yetarli. Endi so'z ilmiy rahbarga beriladi. Marhamat. Biologiya fanlari doktori Yo'rek Assalomu alaykum, hurmatli seminar ilmiy kengash rais a'zolari hamda qatnashuvchilar. O'zim bu dargohga to'g'risi shuncha respublikada yurib birinchi kelishim. Chunki demoqchimanki, biz endi Qashqadaryoda o'qib, keyin Toshkent shahriga borib, o'sha Toshkent viloyatida, Toshkent shahrida ilmiy tadqiqotlar o'tkazgandik. Lekin Lalbeka dehqonchilikni oldindan hamkorligimiz bor. Men ish to'g'risida gapirmoqchi emasman. Bizning respublikamizda prezidentimiz Muhtaram Shavkat Miromonovich ko'ylak bo'lsalar, bugun Farg'ona viloyatida, kecha Farg'ona viloyatida birinchi qo'yilgan investitsiya kiritish. Shu investitsiya kiritish deganda uning usullari, yo'llari juda ko'p. Biz hozir yuqorida aytyapti, bitta mandarindan 1,5 million tonnaga yaqin respublikaga kiradi. Bu degani juda katta. 250-260 million dollar chetga chiqadi degani. Hozirgi hisob kitobga qaraganda. Demoqchimanki, agar hozirgi medianing navi respublikamizda biz Samarqandda ham talabga shoshib qolib boshqa viloyatda o'zimiz mana Muhammad Aziz aka biz ustozimiz bor. Qozog'istonga borganda 2 gektar joyga ekilganda medianing navi, yana bitta navimiz bor, o'zbegim navi. Endi issiqlik imkoniyati yuqori bo'lgani uchun tomchilab sug'orish mantiqiga juda katta hosil olgan. Undan tashqari hozir Qishloq xo'jaligi vazirligining topshirig'idan 2000 ko'chatli domla Turon bank bilan birgalikda shu mediana navini o'sha jahon standartlariga toza mahsulotligi uchun talab bo'lyapti. Hozir bank juda katta kreditlar ajratyapti. Shuni xudo xolasa respublikamizda ko'paytirib, o'sha import bo'layotgan mandarini qisqartirmoqchimiz. Bizning investitsiyamiz shu. O'sha keladigan mablag'ni ketadigan mablag'ni shu talabgor yoki ustozimiz bilan birgalikda shu qilmoqchiman. Men bu yigitni o'zi to'g'risida aytmoqchiman. Bizga stajyor sifatida kelgan, keyin shu qiziqib, undan oldin 2020-yilda, 2017-18-yilda ishlaganda Muhammad Aziz aka bilan birga izlab yurib, birga o'sha teplitsalari bor, o'sha teplitsalarga yurib shu qiziqish bilan bizni birinchi ishimiz Belgiyadan boshlagan. Lekin Muhammad Aziz aka greypfrut, mandarin, limon bo'yicha juda o'sha limonchilikda ustozi, ya'ni Xalq akademiyaga Faxriddin Zaynetdinovni o'g'illar bo'lgancha shu ishni davom ettirish natijasida hozirgi kunda mana medialar navi, greypfrutni o'zbek navi yaqinda himoya bo'ladi. Yoki bo'lmasa limonni yangi navlari 11 taga yaqin yangi nav birgalikda yaratganmiz bu respublikamizda. Bu juda katta narsa. Shuning demoqchi, o'zi ham qiziqayapti, albatta shoshdi, sal nazariy tarafdan shoshib qoldi. Lekin bu yigitimiz o'sha medialar navini o'sha bitta xususiyatini aytmadi, o'sha donorga kamligi hamda C vitaminiga boyligi. Bizni har kun faqat biz oldinlari kichkinasi yangi yilda limon mandarinni limonni ko'rardik. Hozir har kun har soat deymiz. Nima uchun? O'sha C vitaminligi odam organizmdagi qon aylanishini boshqa undan tashqari hozir Farg'ona viloyatidagi o'sha hamda Andijon viloyatida biz ham po'stlog'ini choyga qo'shish texnologiyasi bo'yicha ish qilyapmiz. Hozir loyiha ham qilinyapti. O'sha aromat berib, o'shanda C vitamini po'stlog'ida juda katta vitamin bor.
tarkibiga nisbatan o'shani choyga qo'shib iste'mol qilganda odam organizmiga xush ta'mli. Chunki nima deydi, o'sha xush kayfiyat yaxshi bo'lsa, albatta ishga bo'lgan munosabat o'zgaradi. O'shaning uchun bu texnologiyani ham qilyapmiz, xulosa birgalikda ishlaymiz. Ishlariga men muvaffaqiyat tilayman. Sizlardan qo'llab-quvvatlashni so'rayman. Albatta kelajagimizda eng bitta buni biari yutuvi intellektual eng juda respublikamiz katta agentligi intellektual mulk agentligi bunga patent berib qo'yibdi. O'sha 40% ulushga ega, o'zini muallif huquqi bor, lekin nazariy tarafda yana o'rganadi, ilmiy ishlarini davom ettiradi. Kelajakda bir yaxshi bir kadr sitrus ekinlarini Faxriddinov, Zayniddin Faxriddinov nima deydi, nevara shogirdlari bo'lib xizmat qilishga doim nima deydi, o'zini imkoniyati ham o'zi ham qurbi yetadi. Hammaga rahmat, qatnashganlarga, sizlarga ikki og'iz qo'shimcha qilsam mayli. Bu ishlar o'tgan yilda shu 80-yillarda ustozim Hamota yangilikka Faxriddin boshlagan bu ishni. O'zbekistonda mandarinning yangi navini yaratsam, Mediana deb nomlayman. Degan bir armon bo'lgan otadi. Shu O'zbekistonda birinchi limonni yangi navlarini yaratganlarda Sharof Rashidov kelganlarida yangilikka mana O'zbekistonda limonning navlarini yaratdik. Endi apelsin, mandarin, greypfrut ustida ishlash kerak. Shunda ustozim otam boshchiliklarda Mahmud Mirzayev akademik, akademik Erkin Turdiyev Shayatov, akademik Abdulakim Mamaliyevlar shular boshchiligida shu apelsin, mandarinni ish olib borishdi. Ustida. Bu Mahmud Mirzayev kolleksion navdan o'xshatdi. Chet elda. O'rganishdi bularni, shuni ustida ishlashdi. Otam betob bo'lib qoldilar 2000-yilga yaqinlashganda. O'g'lim, men Sharof akaga va'da qilgan edim. Shu masha apelsin, mandarinlarni, greypfrutlarni yangi navini yarataman deb. Men betob bo'lib qoldim, agar menga bir narsa bo'lsa, o'g'lim men ishimni davom ettirgan degan gaplarni tarjimon qildim. Mana shu ishlarni otamni boshlagan ishlari, Mahmud Mirzayev o'sha Erkin Turdiyevlar boshlagan ishlarini men davom ettirdim. Mana qayta tajribalar qo'yib, shuni ustida yangilikka erishayotgan paytda Asilbek menga shogird tushdi. Asilbekni men o'zim bag'rimga oldim. Otamdan olgan butun taassurotlarni Asilbekga o'rgatdim. Birgalikda shu navni ishlab chiqdik. Mana hozir O'zbekistonda 15 ta yangi nav yaratgan bo'lsam, keyingi yana 4 ta otam boshlagan ishlarini nihoyasiga yetkazish maqsadida yangi ishga qo'l urganmiz. Mana bugungi kunda 35 ta kitobim chiqdi. Shu sitrus sohasida. Mana shu birinchi chiqqan kitoblarimdan ikkita o'zbekcha kitobni olib kelman. Mana shu qisqa bir ko'rib chiqib, o'zinglar bir ustozim otamni rasmlari bor, Abduvali aka Imom Aliyevlar rasmlari bor, Erkin Turdiyevlarni. Shu bularni boshlagan ishlari bugungi kunda mana yakun topdi. Men apelsinni, mandarinni yangi navini yaratsam, Mediana nomlayman degan edim. Mana otamni o'sha boshlagan ishlari nihoyasiga yetdi. Mana Asilbek bilan shunga ikkalamiz asoslamiz. Mana patentini oldik. Mana Sirojbek ham gapirdilar, bugungi kunda o'sha Almataga borib keldim. Almatada Soyuz Tbilisining prezidenti bilan uchrashdim. Soyuz o'sha Tbilisining prezidenti o'zi keldi. Toshkentdan mutaxassis keldi, kelib bizani olib borayotgan ishlarga yuqori baho berdi. Xitoyda 500 gektar yer bor ekan. Ochiq sharoitda bizani o'zbek navlarini ekanmiz deyapti. Hozir mana o'sha naqada Almatada Tashtav 93 bilan o'sha yangi Toshkent navi ekilyapti 1 gektarda. Chimkentda hozir mana shu Medianani yarim gektar joyda ekilyapti. O'zbekim degan greypfrut ekilyapti. Lekin juda yuqori hosil beryapti. Buni mazasiga juda yuqori baho berishyapti. O'ta shirin. Ser hosil. Buni ser hosilligi nimada degan savol tug'iladi. Ser hosilligi biza har bitta yaratayotgan navimizni ikki xil navda bo'ladi. O'suvchi navda bo'ladi, hosilli navda. Biz hosilli navdan ko'proq ishlatamiz. Hosilli navdan ko'proq ishlatamizki, ser hosil bo'lib yetilyapti. O'zbekistonda quyoshning 2 barobar ko'p. Shuni hisobiga qonun tariflarini ishlatadi. Shu qator bizning O'zbekistonda yetishtirilayotgan mevalarni ishlatadi. Shu qator mana Mediana o'sha chetdan kelayotgan mandarinlarda o'ta shirinligini afzal. Eksport bor, import bor. Mana bugungi kunda shu olimlar qiziqib hamma regionda shuni ekishyapti. Gektar miqyosida bugungi kunda ekilyapti. Mana shuni xudo xolasa asl berma ishlab chiqdik. Shunga patent olindi. Mana
himoyaga chiqyapti. Bu otamni bir orzulari edi, orzular amalga oshirilgan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Endi ilmiy munozaraga o'tamiz. Marhamat, so'zga chiquvchilar, munozaraga chiquvchilar so'zni tanishtirib. Hamma talablarni eshitib, ma'lumotlar juda yaxshi bo'ldi. Og'ir tiniq ma'lumot qilindi. Men xursand bo'lganim olingan ilmiy haqiqatdan o'zi qilganini o'zi ko'rib turibdi. O'zi o'sha seleksiyalarni hammasini o'zi qilganini ko'rib turibdi. Erkin gapiryapti. Bu degani o'zi oldida o'zi qatnashga degan. Endi yutug'i haqiqatdan ko'proq mehnat qilgan o'zi foydalanamiz bo'ladi. 40% mana ko'rgan ko'rakchi 10%, 15%. Demak bu 40% degani bu o'zi haqiqiy qatnashga degan ma'noni bildiradi. Yana shu Toshkentda o'qidim o'sha yerda. Yonimizda hamma guvohchigan saytgan odamlar hammasi ustoz sifatida tan olamiz. Bu yigitga endi bitta narsani sen yaxshi shogird ustozini o'tish kerak. Mana shunda sening og'ir yuk turibdi. Keyin endi bitta kamchilik bo'ldi. Sen O'zbekistonda aytyapman, quvvatsinlar. Issiqligi ham tashqari bo'lsa hamma yerga ham zarar keladi. Diyorlar, ziyorat. Buni kelajakda shu to'g'risida ishlash kerak. O'zbekistonda kelajak suv muammosi butun jahon qonisi. Biz O'zbekistonda eng katta muammo sifatida tan olinmoqda. Shuning uchun men mana shu qilgan ishlarimni qilgan mehnatini evaziga 40% qolgani uchun hammaga olib berishni istayman. Kelajakda shunday o'zing yangi ustozlar asoslangan ekan. Shular ham yuzaga chiqib, kelajakda ustozlar ham yetib, o'zing ham o'zi ham yaratish mumkin. O'zi. Shuning uchun seni muvaffaqiyat tilaymiz. 100% baho berishga muvaffaqiyat tilaymiz. Kerak. Chunki men juda xursand bo'lib ketdim hozir. Bu akaning, Zaydin akaning o'g'li ekanini ko'rib, hammamiz xursand bo'ldik. Bu ulug' insonni, ulug' insonligini bitta aytaman. Bizlar Sovet Молодых ученых 79-yili butun Said Usmonovich shu vaqtda prezident edi. Hammamiz bordik, Sovet Молодых. O'sha yerda o'rislar maqtanib aytyapti. Hammani yig'ib butun shunday xursand bo'lib ketganman. Mana o'rtada deydi. Mavqu qilamiz hammamiz. Lekin natija yo'q. Yetish Toshkentga. Zaydin aka o'tda qo'y limon ko'rincha. Butun hamma qasr javob berdi. Demak, ana shunday odamning ustozini qilgan ekan, men 100% qo'shilaman, bu ishning natijasi juda katta. Bu hamma joyda emas, butun ittifoq bizni katta davlat edi. Butun olimlar, akademiklar hammasi qo'yib qolgan. Demak, bu odamning o'g'lining shogirdi sizsiz. Sizga men katta muvaffaqiyat tilayman. Siz katta maktabda o'tyapsiz hozir. Mahkam ushlang. O'zingizda lekin bu insonlarni hamisha hurmat qiling. Biz ham eslaymiz. Men juda xursand bo'ldim. Men bolani ko'rganim yo'q edi. Ana o'g'li haqiqatdan davom ettiryapti ekan. Yaqinlarda siz shogirdsiz, sizlar davom ettirasizlar. Bu narsa katta, bu O'zbekiston uchun men shunday juda xursand bo'lib ketganman. Demak, har qanday fanni qilgan
aslatchalarimiz boshqa qilamiz, lekin natija bo'lishi kerak. Men o'ylaymanki, yana katta natijalar bo'ladi. O'shanda limonni maqtagan bu vaqtda bizlar unday limon yo'q. 79-yillari o'sha paytda hamma olimlar tan bergan olimlarimizga bu odam Народный akademiya, xalq akademiyasi, bir aspiranturlar bitirgan yo'q o'sha. Mana shunday ishlash kerak. Mana shunday natijaga ega bo'lgan odamlarning nima deyman, juda katta muvaffaqiyat. Undan keyin bu kandidatga faqat ularga stupen kurslar aytildi, stupenka fanga, stupenkaga yo'l ochadi. Undan keyingi mana shu olingan natijaga bog'liq. Davlatga, o'zga, hamma xalqqa xizmat qilish. Buna katta iqtibos yo'q. Hurmatli mehmonlar va ilmiy kengash a'zolari, mana bugun ajoyib mavzu bo'yicha biz taqdimotni eshitdik. Programma Asilbek tomonidan mana sitrus mevali ekinlar orasida mandarinning sanoatbop yangi davlat yaratish mavzusidagi bu ilmiy tadqiqot ishi yakunlangan ish hisoblanadi. Bu asosida mana patent olingan. Talabgor o'z oldiga qo'ygan vazifalarni uddalagan va natijalar olingan natijalarni hozir bizga to'g'ri yaxshi tahlil qilib bera oldim. Hammada bittadan rahbar bo'ladigan bo'lsa, mana Asilbekda ikkita ustoz bor ekan. Bu ustozlar yordami albatta kerak. Mana shunchalik ma'lumotlar olib, shu darajaga olib chiqish hammaga ham nasib qilmaydi. Men qishloq xo'jalik seleksiya urug'chilik yo'nalishi bo'yicha Xurramov Asilbekni qishloq xo'jalik fanlari bo'yicha falsafa doktori ilmiy darajasini olishga loyiq deb hisoblayman va kengash a'zolarini ham bu kishini yo'qlab ovoz berishga chaqirib qolaman. Bundan keyingi ilmiy tadqiqot ishlaringizda omad, ustozlaringizga ham sog'lik salomatlik tilayman. Ustozlar yo'lidan borsangiz, siz ham kam bo'lmaysiz. Siz ham ustoz darajasida bo'lishingizdan tilab qolaman. Rahmat, sog' bo'ling. Zoomda ishtirok etayotgan domlalardan marhamat, so'zga chiquvchilar bormi? Sizning munozaraga. Mumkinmi? Mumkin marhamat. Yana bir bor assalomu alaykum hurmatli kengash a'zolari, seminar qatnashchilari. Bugungi talabgor Toshkent davlat agrar universitetidan Xurramov Asilbek Abdusamad o'g'lining taqdimotini eshitdik. Savol javoblardan ko'rindi. Menga bu ishning yoqqan tomoni shunda bo'ldiki, o'sha respublikamizdagi o'sha qachongacha bu sitrus o'simliklarni import mahsulotlarini olishga, mahalliy navlarni kengaytirishga ushbu mana talabgor tomonidan yaratilgan navlar bir manba bo'lib kelajakda xizmat qiladi. Savol javoblardan ham qoniqdim. Men o'zim bir tavsiya sifatida aytmoqchi edim. Loyiha talabgor rahbariga ham, talabgorga ham keyingi ilmiy ishida imkon qadar o'sha dissertatsiyadan yozishda hamda o'sha belgilar o'rtasidagi korrelatsiya bo'yicha ko'p savol berdim. Buni yangi uslublar bo'yicha faqat o'sha dastvixt uslublardan ham emas, zamonaviy misol Pearson uslubi bor, bir qancha butun dunyo tan olgan uslublar bor, hamda qolgan o'sha uslublarda ham tahlil natijalari zamonaviy diagramma deymiz, histogramma deymiz, dendogramma deymiz, karlogramma deymiz, o'shalarni qo'yib, taqdimotni ham keyingi ishlarda shuni inobatga olsa, maqsadga muvofiq bo'lardi. Yana bir bor talabgor Xurramov Asilbek Abdusamad o'g'lining qolgan kengash a'zolaridan qo'llab-quvvatlashlaringizni so'rayman. Ushbu talabgorni ilmiy 060105 seleksiya va urug'chilik ixtisosligi bo'yicha qishloq xo'jaligi fanlari falsafa doktori ilmiy darajasini loyiq deb hisoblayman. Rahmat. Marhamat, yana so'zga chiquvchilar bormi? Zoomda ishtirok etayotganlardan? Mumkinmi? Marhamat. Assalomu alaykum, yana bir bor hurmatli kengash raisi a'zolari. Mana bugun biz Xurramov Asilbekni taqdimoti bilan tanishdik. Haqiqatda dolzarb mavzu, o'ta dolzarb bugungi kunda. Bu vazifani ilmiy tadqiqotni bajarishda o'zlariga to'g'ri vazifa, maqsad va vazifalar to'g'ri belgilab olgan va shu maqsadga to'la erishgan. Keyin bu yigitni men bitta narsasi yoqdi.
ma'ruzani juda chiroyli taqdimot qilib berdi. To'laqonlik hamda savol-javoblarga ham imkon darajasida javob berishga harakat qildi. Bu bolani shu ish bilan o'z qo'llari bilan bajarilganidan dalolat beradi. Haqiqatda bugungi kunda sitrus mevalarining asosiy qismi xorijdan keltirilyapti. Mana Asilbekka o'xshagan yigitlarimiz chiqsa, olimlarimiz yetilib chiqsa, shunday navlar yaratilsa, bu navlar kelgusida boshlang'ich material sifatida foydalansa, o'ylaymanki, shu chetdan kelayotgan, valyuta evaziga olinayotgan sitrus mevalarni ketadigan xarajatlari kamayadi. Endi haqiqatda bu yerda ancha-muncha haligi ochiq qolgan savollar, ochiq qolgan joylari qoldi. Men o'ylaymanki, bularni Asilbek kelgusi ishlari uchun dastur amal qilib oladi. Men ham bu